Agar BYD chempionni братишка sini eng arzon narxda qidirib yurgan bo'lsangiz, videoni o'tkazib yubormang, chunki bizda sotuvga BYD Yuan Plus restyling eng full komplektatsiyasi sotuvga kelgan. Mashinamiz to'liq zaryadka bilan 510 km masofani bosib o'tadi. 360 kamera, бесключевой доступ. Salonni ko'rishingiz mumkin. Кожаный salon, электропривод сиденья. Сиденья larda обдув ham, обогрев ham bor. Panorama tom va lyuklarigacha jihozlangan. Bu yoqda холодильник, микроволновка larigacha bor. Скорость рычаг rul oldi gitaraga o'tgan. Hattoki head-up displeylarigacha установка qilingan. Orqa qatorlariga keladigan bo'lsak, joy ancha keng. Ko'rishingiz mumkin. Buni orqa ko'rinishlarini qaranglar, chiroyliligini. Bagajlari электропривод lar bilan jihozlangan. Sig'imi ham ancha keng. Kimga shu mashinamiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa мокрый va nardigrey ranglardan bor. Eng arzon narxlarda bemalol aloqaga chiqib xarid qilishingiz mumkin.